Yurt yapmasın ki. Yapışka uğurlar. Uçurma. Eskilerden çıkmasın. Biz yapışka uğurlarımız. Çoğul. Hatırcan bulan canav Duncan. Oğurlarım, pullarım bizni kolumuzda. Cide saz, pullarını zudluk bilen kasalxonaga jo'nating. Ularni şahsen uzma bari veremen. Minnetdorman sizden. Rahmet canav. Kechirasiz canav Duncan, men maktabda qoldim. Vitrinani bola sindirgan ko'rinadi. Hurmatli canav Duncan, vitrinani sindirganim uchun uzr. U sug'urta qilinganmidi? Qilinmagan bo'lsa Chicago'ga kelishim bilan haqqini jo'nataman. Bayramingiz bilan. Kevin McAllister aytgancha kabutarlaringiz uchun rahmat. Kabutarlar. Kechirasiz, mana u bolaga ko'zingiz tushmadimi? Kechirasiz, menga yordam bering. Mana u bolani ko'rmadingizmi? Yo'q deng. Men o'g'limni qidiryapman. Mana u 2 kun bo'ldi yo'qolganiga. Politsiyaga xabar qildingizmi? Ha, albatta. Unda xotirjam bo'ling, albatta topamiz. Ha, lekin men onaman. Sizni tushunaman, lekin somon ichidan igna qidiryapsiz. Siz bolalaringiz bormi? Ha, men. Bolangiz yo'qolsa nima qilgan bo'lardingiz? Ehtimol siz qilgan ishni qilgan bo'lardim. Rahmat. O'zingizni bolani o'rniga qo'yib ko'ring. Nima ish qilgan, qayerga borgan bo'lardingiz? Menmi? Biron joyda g'ujanak bo'layotgan bo'lardim. Ammo Kevin unaqa emas. Kevin men o'ylagandek qo'rqoq bolalardan emas, ishoning menga. Imonim komil, u har narsani yengadi. Ammo bu ulkan shaharda yolg'iz qoldi. Lekin unday bo'lishi kerak emas. U uyda bo'lishi lozim. Bayram archasi oldida ota-onasi bilan. Ey xudo. Qayerdaligini bilaman. Tezroq bayram archasi oldiga olib boring meni. O'tiring. Rahmat. Xayrli ish qilgan bo'lsam ham bayramni nishonlashga loyiq emasman. Menga sovg'a kerakmas. Iloji bo'lsa yaqinlarimga aytgan barcha achchiq so'zlarimni qaytarib olgan bo'lardim. Ularga qattiq tekkan bo'lsa ham, chunki men ularni yaxshi ko'raman. Hatto obasini ham. Balki ularni ko'ra olmasman, shunday bo'lsa-m bitta iltimosim bor. Onamni bir ko'rsam deydim. Birdan bir iltimosim shu. Bilaman, bugun onamni ko'ra olmasligim aniq, lekin menga so'z ber. Bir kun kelib onang bilan uchrashasan deb. Men onamdan albatta kechirim so'rashim kerak. Negaki ularni xafa qilib qo'ydim. Kevin. Oyi? Qo'yilma ne senga? Bayramingiz muborak oyijon. O'zingizga muborak bo'lsin o'g'lim. Rahmat. Qani ketdik. Meni bu yerdaligimni qayerdan bildingiz? Shahardagi eng katta archa shu-ku, tentak. Qolganlar qani? Mehmonxonada. Ularga